Yerliklar meni asl qiyofamni ko'rishga tayyor emas. Bu qanday bo'ladi? Nima seni istalgan narsangga aylana olasanmi? Men faqatgina shunday ko'rinaman va asl qiyofamga o'ta olaman. Inson qiyofasiga kira olishim xalqim ichida meni yomonotlik qildi. Meni ortimdan tushdi. Men esa qochdim. Meni noto'g'ri tushundingiz, Malika. Men Ashra yo'qlik saltanati iblisiman. Men deyarli odamga o'xshayman, chunki qalbimdagi yovuzliklarni tozalaganman. Mendagi o'zgarishlardan iblis opalarim g'azabda. Ashra va Sayzet, ketdik. Rohiblar sizlarni urushga tayyorlashi kerak. Sen xaosni qabul qilasan, o'z xohishing bilan yoki majburan. Bir saltanatni saqlab qolish uchun boshqasini yo'q qilish bu bemanilik. Bunday qilishingga yo'l qo'ymayman. Ular ham ortingdan tushgan Sayzot. Meni ushlash uchun avval meni ko'rishlari kerak. Jinursan. Betartiblikni boshqa yerda qilasan,